Mana shu darvozadan qo'yishlaringni man tavsiya qilaman. Ham puli arzon, ham sifati zo'r. Buni rasmini man qo'yib qo'yaman, bitta ko'rasizlar. Любой joyga tushaveradi. 3 metrmi, 3,5 metrmi chiroyli chiqadi. O'shaning uchun tavsiya qilyapman. Qaranglar. Bu заказ ga qildik, 1 kvadrati 650 mingdan. Bu kichkina joylari 0.9, 0.8, 0.7 bo'lardi. Biz 1.3lik qilib berdik. Bu kichkina joyi ham, bu katta joyi ham 1.3lik bo'lgan. Hamma joyiga mana shunaqa o'zini yaltirag'idan yopishtirganmiz. Shilinishini qarang. Xotinni oldida shilsangiz ham maza qilib yuboradi. Buni промывка si bor, lazerli. Ertalab o'rnatamiz, xudo xohlasa. Buni hozir germetikalab qo'ydik. Dyson germetikada mana. Zo'r germetika. Bundan qimmati bo'lsa ham, bundan yaxshirog'i bo'lsa ham tavsiya qilinglar, olamiz qancha bo'lsa. Bu ikkinchi qanati. Bu калитка si, замок larigacha qo'yib beramiz. Hamma yo'g'i ichida o'rnatishi. 1 kvadrati 650 mingdan. Orqalarigacha germetika qilganmiz. Полный mana. Chokilarini qaranglar. Mana shu сварка o'rnlari полный germetika bo'lgan. Murojaat qilaverasizlar. Bir kunda o'rnatib bermaymiz u. Bir kunda заказ olamiz.